Mard aka, qarang, sizga bitta taklifim bor. Hozir obunachilar shunaqa yondirishyapti. Telegram. Xullas, o'zim ham shoshib ketyapman. Hop. Telegram kanalga shunaqangi qattiq aktiv bildirishyapti. Lekin bitta taklifim bor sizga. Qarang, bundan oldin siz uy sovg'a qildingiz eng aktiv obunachiga. Endi bizni mana shu yig'ilib turgan obunachilarga ham bitta uy sovg'a qilasizmi? Mayli, mayli, sovg'a qilaymi? Ana, ana, man mana shu narsani kutib turgandim va nihoyat bu narsaga biz mana o'zlaridan ruxsatni oldik. Ana endi aktiv bo'lgan obunachiga mana uy sovg'a qilishadi va undan tashqari uy sovg'a Qarang, qilgungacha uy, mayli, bu super sovg'a bo'lsin. Ya'ni uy bu super sovg'a va o'sha uydan tashqari, mayli, chunki bitta narsada o'tgan safar ham uy bir kishiga nasib qiladiku, qolganlar baribir aktiv ko'rsatadi, harakat qiladi va aynan uy bir kishiga nasib qilgandan keyin qolganlar biroz xafa bo'lib qolishadi. O'shaning uchun keling, kunlik qanaqadir bularga motivatsiya beraylik, har kuni har xil sovg'alar beraylik va super sovg'a sifatida uy manimcha yaxshi bo'ladi. Nima deysiz? Albatta, mana uy bor bizda, super sovg'a va undan tashqari uygacha bo'lgan muddatda har kuni bizda sovg'alar bo'ladi deb aytyapsiz va u Pul sovg'alar baribir- mablag'lari, sovg'a. Keling, izohda yozishsin. Bo'ldi, kommentariyada yozib tashlanglar: telefon deysizlarmi, наушник mi, uyga скидка mi. Insof Xullas, bilan faqat. Pulmi, давай, banglatib tashlaymiz, lekin uy bor, главный sida. Ertadan boshlaymiz Qarab sovg'alar turing, tarqatish. lekin juda ham aktiv bo'lishadi, man bunga 100% ishonchim komil. Sovg'a tarqatishni ertadan boshlaymiz. Super sovg'a uy bo'laveradi, yaxshi. Biz kelishdik, unda boshlaymiz.